Hammaga salom. Barcha insonlarning o'zini yo'nalishi bor. Kimdir chiroyli kiyimlar bilan, yana kimdir o'zgacha soch turmagi yoki makiyaj bilan ajralib turishni istaydi. Sanasak shu va shunga o'xshagan insonlarni o'ziga jalb qilish yo'llari juda ko'p. Lekin bugun gapirib o'tadigan insonlarimiz hammasidan o'tib tushgan. Bu qahramonlarimiz o'zlarini tanalarini tanib bo'lmas darajagacha o'zgartirib yuborishgan. Ular oyoqlaridan boshlarigacha tatuirovka chizdirgan. Bularni odamlar ko'p joyda bo'lsalar ham osongina ajratib olishingiz mumkin. Kommentariyada kim sizlarni ko'proq ajablantirganligini yozishni unutmang va kanalimizga obuna bo'lib, like qo'yishni unutmang. Qani ketdik. Do'zax o'rki. Agar siz bugun yoqimsiz narsalarni tushingizga kirishini istamasangiz, ko'zlaringizni birozga yumib turishingizni so'raymiz. Agar siz o'zingizni jasurman deb hisoblasangiz, unda braziliyalik Reka Sousa bilan tanishing. Bu yigit ilgari ham boshqalardan ajralib turardi. Yuzini hisoblaganda tanasining 80% qismini tatuirovka egallagan. Lekin yaqinda uning xayoliga o'zini do'zax o'rkiga aylantirish haqidagi original g'oya keldi va qaysidir ma'noda buni u uddalagan. Bu maqsadga erishish yo'lida u juda ko'p qiyinchiliklar bilan to'qnashdi. Bulardan bir nechtasini aytib o'tamiz. Hattoki ko'zlarini oq qismini ham qora rangga keltirgan, tilini ma'lum bir qismini ikkiga bo'lgan, bosh qismiga esa shoqqa o'xshashi uchun implant joylashtirgan. Terini ichiga ham g'alati shakldagi narsalarni joylashtirgan. Bundan tashqari u tilini kuygan ko'rinishga olib kelgan. Fikrimga qo'shilasiz deb o'ylayman. Buni hatto tasavvur qilish ham oson emas. Bu holatga kelish albatta juda qiyin. Bunga uning rafiqasi yordam berdi. Hozirda qahramonimiz har xil tadbirlarda insonlarni qo'rqitadi, lekin uning farzandi nimagadir otasidan qo'rqmaydi. Qo'g'irchoq qizaloq. Boshlanishiga qo'g'irchoq qizaloq haqida hech narsa ma'lum emasdi. Lekin internet kuzatuvchilari bu qiz haqida ma'lumotlar yig'ishga muvaffaq bo'lishdi. Bu Londonlik artistning ismi Jasmine Bean va u bu yil 18 ga to'ladi. Jasmine Gender David Hurt guruhini asoschisi hisoblanadi. Onasi ham Britaniyaning taniqli barabanchilaridan hisoblanadi. Ulardan qolishmagan holda bu qizaloq ham o'ziga xos xususiyatga ega. Qahramonimiz ozgina qo'rqinchli ko'rinishda chiqqan videolari ham talaygina. Jasmine'ning so'zlariga qaraganda, unga Tim Burtonning filmlari Die Antor guruhining san'atidagi ishlari va Yapon o'yinchoqlari o'z ta'sirini ko'rsatgan. Bunday kokteyldan keyin qizaloq noodatiy ko'rinishga ega bo'ldi. Hozirda bu qiz o'zining shaxsiy kosmetik brendiga ega bo'lmoqchi va musiqa bilan jiddiy shug'ullanmoqchi. Kanadalik keyboard o'z tanasiga 100 ga yaqin o'zgarishlar qilishga ulgurgan. Quloqlarini teshishdan tilini ma'lum bir qismini ikki bo'lishgacha. Uning peshonasida silikonli implant mavjud, lekin yigitning eng asosiy transformatsiyasi ko'zga ko'rinmaydi. U o'zining Vancouverdagi uyining eshigiga qo'lini tekkisa bas. Bu hech qanday afsun emas. Uning terasining ichiga bir nechta moslamalar qo'yilgan. Bu unga elektron xabarlar bilan almashish, shkaf va eshiklarni ochish imkoniyatini beradi. Qahramonimiz chap qo'liga transponder joylashtirgan. Tasavvur qiling, magazinda terminalga smartfon o'rniga u qo'lini oborsa. Bu hali hammasi emas. Keyboardning barmoqlarida magnet implantlari mavjud. Nimaga deysizmi? Magnit to'lqinlarini sezishi uchun va u kelajakda barcha insonlar o'z imkoniyatlarini oshirish maqsadida texnologiyalardan yanada ko'proq foydalanishlariga ishonadi. Zombie punk. Panklar qirilib ketgan deb kim aytadi? Ushbu yigit ularni fikriga qo'shilmaydi. Bu bolaning ko'rinishi albatta yoqimsiz. Anderson Garcia Rodriguez, Braziliyadan. U o'zini zombie punk deb ataydi. Bunday holatga kelish uchun unchalik ham oson bo'lmadi. Yuzidagi tikonlar va yorqin ko'rinishini hisobga olinmagan taqdirda ham u ko'plab tatuirovkalar bilan maqtana oladi. Tatuirovkalar uning tanasining 72% qismini egallagan. U hattoki ko'zini to'liq qora rangga bo'yagan. Endi tasavvur qiling, ko'zini operatsiya qilayotganda qanchalik qiyin bo'lganini. U operatsiyadan keyin ko'z yoshlar to'xtamaganligi sababli 10 kun yaxshi ko'ra olmagan va ko'rishda bir qator muammolarga duch kelgan.
Ko'pchilik unga yaxshi munosabatda bo'lmaydi albatta. Uning so'zlariga qaraganda, agar inson yomon bo'lsa, bunga uning xarakteri sabab. Tatuirovka yoki tashqi ko'rinishini bunga ta'siri yo'q. Tashqi ko'rinish haqiqatan ham aldaydi. Braziliyalik bu shovvoz juda ham mehmondo'st va pianinani maromiga yetkazib chala oladi. Londonga tashrif buyurgan chog'larida hamma bir qator bolalar u bilan salomlashib o'tishgan, yoki katta ayollar esa soch turmagidan hayratga tushgan. Shvetsariya vijani. Shvetsariyalik Gilbert ko'chaga aylanishga chiqganda insonlar uni ko'rib hayratdan yoqa ushlaydilar. Ba'zilar esa rasmga tushishga oshiqadilar yoki qo'rquvdan o'zlarini yo'qotib qo'yadilar. Qahramonimizni quloqlarini kesib yuborgan. Bosh qismi butunlay tatuirovka bilan qoplangan. Ko'z qismi ham noodatiy rangga keltirilgan. 65 yosh bo'lishiga qaramay qahramonimiz tanasini transformatsiya qilish orqali o'zi uchun ideal ko'rinish kashf qilmoqchi. Lekin uni bunday ko'rinishi hammaga ham yoqavermaydi. Qahramonimiz bilan bir kuni juda qiziqarli voqea ro'y berdi. U restoranda o'z do'sti bilan suhbatlashib o'tirgan edi. Suhbat davomida u quloqlaridan tashqari o'z burnini va barmoqlaridan ham qutulmoqchi ekanini aytdi. Qo'shni stolda o'tirgan bir nafaqa yoshdagi inson bu gaplarni eshitib qolganidan so'ng kerakli joyga xabar bergan. Bundan so'ng unda yetarlicha muammolar yuzaga kelgan. Nima bo'lganda ham unga yaxshi muomalada bo'lmaganligi achinarli holat. Shunchaki esdalik uchun suratga tushsa ham bo'lar edi-ku. Haqiqiy suv parisi. Juda ko'p qizlar yoshliklarida suv parilariga o'xshashni orzu qiladilar. Lekin kanadalik Seychelles bizning qahramonimiz yoshi katta bo'lishiga qaramay, yoshlikdagi orzusidan voz kecha olmadi. Bu ayol suv parilari borligiga ishonish bilan bir paytda o'zini ulardan biri deb hisoblaydi. Sieni so'zlariga qaraganda, yoshligidagi suv parilarini yoqtirar va aksariyat o'yinchoqlari ham suv parilaridan iborat bo'lgan ekan. Uning otasi unga dum sovg'a qilgan. U o'z orzusi ushalishini his qildi. Hozirda uning makiyaj uchun maxsus xonasi mavjud. U yerda suv parisi obrazi uchun hamma narsalar yetarli. Mana 10 yildirki u o'z sochlarini faqat havo rangga bo'yaydi. Maxsus shkafida faqat suv parisi obrazi uchun kerakli liboslar saqlanadi. Qahramonimiz okeanlarni juda yaxshi ko'radi. Tez-tez cho'milishga borib turadi. Shunday ekan Kanadaga borib, suv parisini ko'rib qolsangiz, aslo qo'rqib ketmang. Tatuirovkalar qiroli Marcelo Riboy Ribeiro. Yoshligida onasi bilan tatuirovka chizdirgan insonlar haqida ko'rsatuvni tamosha qilgan va onasi uni sen ulardaqa bo'la olmaysan qabilida gapirgan. Bundan uni jahli chiqqan va bor e'tiborini tatuirovka chizdirishga qaratgan. Hozirgi kunga kelib, Marcelo eng ko'p tatuirovkali inson hisoblanadi. Uning tanasida mingdan ortiq rasmlar mavjud. Eng qizig'i bu rasmlarni katta qismini o'zi chizdirgan. Ko'zlarini ham noodatiy rangga o'zi bo'yagan. 3 farzandning otasi kelajakda o'zining tanasini tatuirovka ko'rgazmaga aylantirmoqchi ekanligini aytdi. Bundan tashqari Marcelo'da teri implantlari mavjud. Tilini ma'lum bir qismini ikkiga bo'lgan. Rangi ham noodatiy. Marcellaning rafiqasi tanasini teshik qilib, ochilib yopiladigan g'oyasidan boshqa hammasini qilishga rozi bo'lgan. Yaxshiyamki oxirgisiga rozi bo'lmaganligi. Haqiqiy dahshatni o'zi bo'lar edi. Haqiqiy pari kimning hayotida anchadan buyon mo'jiza yuz bermagan edi. Bu pariga bemalol orzuingizni aytsangiz bo'laveradi. Albatta u fantastik qobiliyatga ega emas, lekin u juda ham parilarni va ular bilan bog'lab turuvchi hamma narsalarni qadrlaydi. Shuning uchun ham u hali hamon bu ko'rinishini tashlamadi. Uning so'zlariga qaraganda, birinchi marotaba bu obrazga Arizonadagi festivalda kirgan. O'shandan boshlab uning hayoti faqat yaxshi tomonga o'zgargan. Qahramonimizning fikricha, bu kostyum uning hayoti yaxshi tomonga o'zgarishini sababchisidir. Hozirgi kunga kelib uning uyi ertaklardagi shaharga o'xshab qolgan. Uning uyida kinolardagi sehrli buyumlardan yetarlicha. E'tiborlisi Eshlining qiziqishlari unga yetarlicha daromad olib keladi. Bu ajab tovur qanotchalarni o'z qo'llari bilan tayyorlaydi va xohlovchilarga sotadi. Qahramonimizni aytishicha, uning bu qiziqishi hayotining yaxshi tomonga o'zgarishi uchun asosiy omillardan biri. Haqiqatan ham u baxtli. Qorodam. Bir kuni bu bola o'z oyisidan tatuirovka chizdirish uchun ruxsat oladi. Oyisi faqat bir dona tatuirovka chizdirishga ruxsat beradi. Qahramonimiz esa tanasining 90% qismiga qora rangda tatuirovka chizdiradi. Tatuirovkaning bu yo'nalishi Blackwork deb nomlanadi. Bu gigant o'z rafiqasi bilan tatuirovka mutaxassisi hisoblanishadi. Bularda ham oyoqlaridan boshlarigacha tatuirovka.
Darhol Vladimirni ulkan bilaklar e'tiborini o'ziga jalb qiladi. Ko'rinishidan kuniga 10 steak tanovul qiladigan insonga o'xshaydi. Lekin hayron qolishga tayyor turing. Bu kuchli inson vegetarian. 2 yildan buyon uning vazni 110 kilogrammni tashkil qiladi va uning asosiy yemog'ini tvorog, banan, sir va ko'p non tashkil qiladi. Vladimir o'zi ovqat tayyorlaydi. Eng qizig'i, u bodybuilding bilan shug'ullanmaydi va shunchaki o'zi uchun sportni kanda qilmaydi. Bu inson hammaga Bruce, turniklarda shug'ullanishni maslahat beradi. Ko'rinishidan u bizga barcha sirlarini ochmadi. Bunday ko'rinish albatta har bir insonni qo'rqitib yuborishi mumkin. Vladimirni siz badjahl deb o'ylaysizmi? Unda bolalar o'yingohidagi suratiga e'tibor bering. Agar video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Sizlar bilan Dangasa blogger. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha deb qolaman. Salomat bo'ling.